Assalomu alaykum. 100 dollarlik makiyajli nechi pul? 200 dollar. Ha? Arzonroq qilib beringlar. Sizga 100 dollar qilib beraman. А что, так можно было, что ли? O'tir. Bo'ldingiz. Bo'ldi, sizdan 100 dollar. Voy. Oh my God. Wow. Shu manmi? Voy. Voy, rahmat sizga. Mandan necha pul bo'ldi? Sizga mandan подарок. Rostdan. Voy, rahmat, jonim. Adasi, voy, mana shunaqa chiroyli makiyaj qilib qo'yishdi. Yana bilasizmi? Tekinga. Ona bo'lish ham oson emas. Aqlim oldi ya. Sen mani telba deb.